Taşqarıda Allah'ın mucizesi yağmur yağıyordu. Feyzu bereke. Assalamu aleyküm azizler. Barchangizga Ruzayı Ramazon ayı mübarek bulsun. Hayatınız hidayetli buluş baxtiga müyesser bulun. Menden şiir eşitçini haklı etkenler azizler. Bugünkü yozganlarım sizu bizni yaratgan Allohga hamd va sanolar. On sekiz min alemni yaratgan Alloh. Ishqqa bandi qalblarni yayratgan Alloh. Barcha hamd va sanolar o'zingga bo'lsin. Bulbulni ham ishq ila sayratgan Alloh. Ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min Alloh. Senga hamdlar aytamiz. Alhamdulillah. Barchamiz sinovdamiz. Gunohkor banda. Qattiq sevmang. Qattiq sevmang molu mulk dunyo odamni chin muhabbat shukr aylab Allohga sajda u yaratgan ishq ila borliq olamni ya Quddus ya Salam muhimin Alloh hamdu sanolar senga alhamdulillah Rahman, Rahim, Allah'ga kalbning to'ridan joy bersangiz, begumon obod bo'lur qalb. Haq yo'lida yurganga mehribon Alloh yaxshilikdan o'zgani qilmaydi talab. Ya Quddus, ya Salam, muhimin Alloh Hamdu sanalar senga alhamdulillah. Dert berib, davo ham berguvchi o'sing. Muqaddas Qur'onda shifo har so'zing. Yig'lasam shukr qilib yig'ladim faqat. Dardimni senga aytib yig'layman faqat qalbimda ne borligin bilguvchi o'sing ya Quddus ya Salam ya Mu'min Alloh hamdu sanolar senga alhamdulillah Alloh barcha qalblarga hidoyat solsin ne bo'lsa ham taqdir deb qalblar tin olsin shaytonga yor bo'lmasin chin yorga qaytib Alloh jamolin ko'rib jannatda qolsin ya Quddus ya Salam muhimin Alloh hamdu sanolar senga alhamdulillah Alloh bu dunyoda yaxshilik oxiratda ham yaxshilik bergin. Do'zax azobidan o'zing asray.